Hammamiz Jonni deb o'ynagan Jek Chitakni yaxshi taniymiz. G'alati romxo'r va doim mast qaroqchi, to'g'rimi? Lekin Gollivud bizni laqillatganini bilarmidingiz? Chunki haqiqiy Jek umuman boshqacha odam bo'lgan. Tarixda uning ismi Jek Or. U 16-asrda Angliyaning eng zo'r dengizchisi edi. O'z vaqtida qirolicha Yelizaveta uchun dushman kemalarini talab, davlatga katta boylik olib kelgan. Ammo taxtga yangi qirol keldi-yu, hammasi o'zgardi. Qahramon bir kunda jinoyatchiga chiqaradi. O'z vatani undan yuz o'girgach, Jek O'rta Yer dengizga qochishga majbur bo'ldi. Ana endi eng qiziq joyi. Angliya uni haydagach, Jek Tunisga boradi va islom dinini qabul qiladi. U o'ziga Yusuf Rais degan yangi ism oladi. Ha, adashmadingiz, mashhur Jek Chitak aslida musulmon bo'lgan. Kinoda Jek ko'zga qora bo'yoq surib yurishini eslaysizmi? Bu shunchaki grim emas, o'sha paytda musulmon dengizchilari quyoshdan himoyalanish uchun ko'zlariga surma qo'yishgan. Gollivud bu detalni olgan, lekin uning ma'nosini yashirgan. Xo'sh, nega unga Chitaka laqabini berishgan? Chunki Yusuf Rais qushlarni juda yaxshi ko'rgan. Kemasida doim kichkina chumchuqlarni boqib, ular bilan gaplashib yurgan ekan. Nega Disney bu faktlarni ko'rsatmadi? Chunki qahramonning musulmon bo'lgani g'arbga to'g'ri kelmasdi. Ular Yusuf Raisni shunchaki piyonista qaroqchiga aylantirib, tarixni o'zgartirib yuborishdi. Albatta, kino bu shunchaki san'at, lekin har bir afsonaning ortida biz bilmagan qandaydir haqiqat yotadi. Agar tarixning ochilmagan sirlari sizga qiziq bo'lsa, bizni kuzatib boring. Fikringizni izohlarda kutamiz. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.